Samarqandda so'nggi 5 yil ichida maktabgacha ta'lim sohasidagi islohotlar va natijalarni baholash uchun bir qator jurnalistlar Samarqand viloyatidagi maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bo'lishdi. 120 o'ringa mo'ljallangan Jomboy tumanidagi 24-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida hozirda 5 nafar to'lovdan ozod qilingan bolalar tarbiyalanmoqda. Bog'chamizga asosiy guruhlarimiz 6 ta, qisqa muddatli guruhimiz 2 ta. Qisqa muddatli guruhlarimizda 90 ta bola tarbiyalanmoqda. Asosiy gruplarimizda esa 150 nafar bolajonlarimiz ta'lim tarbiya olmoqda hozir kunda. Mazkur bog'cha 2021-yilda investitsiya dasturi asosida qurib, foydalanishga topshirilgan. Ommaviy axborot vositalari vakillarining keyingi manzili shu tumandagi davlat xususiy sherikchilik asosidagi maktabgacha ta'lim tashkiloti bo'ldi. Davlat xususiy sherikchilik asosida shu maktabgacha ta'lim tashkilotini tashkil etdik. Loyiha qiymatimiz kredit mablag'lari evaziga. Loyiha qiymatimiz 2 milyar 900 milyon, şundan 2 milyar 120 milyon kredi mablağları ajratıldı. 880 milyon öz mablağımızdan 25% orada öz mablağımız evazige 100 orunlu maktabgacha ta'lim tashkilotini tashkil etdi. Chet tillari puxta o'rgatiladigan bu bog'cha har yili 100 dan ziyod bolalarni o'z bag'riga chorlaydi. Bu bog'chada har bir bolani o'z farzandidek ko'radigan tarbiyachilar faoliyat olib boradi. Bolalar ko'pincha so'raymiz, nimani xohlaydi. Bolalar bilan birgalikka qilamiz, iloji bo'lsa. Shuning uchun bolalar ertak qo'yayik, yoki mana buni o'taylik, yoki mana buni matematikani juda ham yaxshi ko'radi, sanashni, ana ko'paytirish, kamaytirish, raqamlarni o'sha bolalar o'tadi. Keyin shu bilan yana she'r bilan aytib beramiz. Bolalar ham alfabetni ham azbukani ham ham matematika she'r bo'yicha biladi. Ertaga maktabga bo'lsa qiynalmadi bolalar. Bundan tashqari maktabgacha ta'lim tashkilotlarida faqatgina kam ta'minlangan bolalar emas, balki nutqida, ko'rishda, eshitishda va tayanch harakatlanishda nuqsoni bo'lganlar hamda aqliy rivojlanishda ortda qolgan bolalardan bog'cha puli olinmaydi.